hurmatli ayollar, xo'jayininglar sizlarni boshqatdan sevib qolishlarini xohlasanglar, men sizlarga zo'r atir tavsiya qilaman. Albatta mana shu atirdan sepib ko'ringlar. Shunaqa hidi zo'r ekan, bizga вообще yoqdi. Buni kechqurun sepib qo'ysanglar ham bor-u, ertalab ham gupillab ketib turadi-da. Shunaqa hidi yoqimli. Saqlangiz qilinglar. Undan tashqari, Xanumkada, bu hammasi nima? Xanumkadan olganman. Mana bunaqa losyon bor, mana bunaqa shimmer bor-da. Cho'milib chiqib badaningizga surasizlar, yumshoq chaqaloqlarnikidek qilib qo'yadi. Hozir men sizlarga shimmerni ko'rsatib beraman. Yaltiratib tashlaydi-da, qo'linglarni qaranglar. Butun badaningizga sursanglar ham yumshoq, ham juda ham приятный hid keladi, ham yaltirab qolasizlar. Losyonlari ham bor, bu ham badan uchun. Hidlari o'zingizlarning vkusingizga qarab tanlab olasizlar. Buni ham skrin qilib oling. Badan uchun 18+ вообще hid. Va massaj uchun mana bunaqa yog'lar, agar xo'jayininglarning oyoqlarini, qo'llarini kechqurun uxlashdan oldin massaj qiladigan bo'lsanglar,